Assalomu alaykum hammaga. Qo'zi qo'chqorlarimiz bor sotiladigan. Kimga qiziq bo'lsa, pastdan nomer qoldiramiz. Bemalol kelsangizlar, zo'r baholarda kelishtirib beramiz. Bir yandan tushuntirib o'tamiz. Yana 2 yashar qo'chqorimiz 3 aqalak ketgan. Urushadigan zotlar vaj, bam sotiladi. Banda yana bir vajimiz bor. Oppoq so'ymakan bo'ladi, boqmakan bo'ladi yana. Farishtali vajlar. Xohlasangizlar qurbonlikka niyat etib boqaman desangizlar, yana zo'r baholarda beramiz. Banda yana 2 yasharli qo'chqorimiz bor. Buni qo'sha qo'shmaka bo'ladi. Qo'ylaringiz bo'lsa 15-20 dona qo'ylarni emallaydi. Chiroyli vajdan chiqarib beradi. Semizligini qaranglar. To'ptin bo'lib tutdina. Toza 2 dish buzib 4 aqalak ketyapti bu, xudo xohlasa. Banda yana Arashan qo'chqorimiz bor. Ko'z vaj bo'ladi berra. Banda yana Qaraquloqni bolalaridan bayna zo'r zo'r iri iri vajlardan. Bulara yemni kunda zo'r etib beraman. Makka, bug'doy, arpa, kepak, sho'lqalar bilan aralashtirib beraman. Buni izidan yana quruq yo'rinjani o'zini beraman. Tap-taqratib yediradigan yeb ichib yotaveradilar. Bunda kichkina yana qo'zi vajlarimiz ham bor. Biri gusarni o'zi bo'ladi, biri qaraquloqni bolasi bo'ladi. Chiroyli vajlar zo'r baholarda kelishtirib beramiz. Kimga qiziq bo'lsa telefon uraveringlar. Semizliklar ham zo'r. Adresimiz Raysentrda bo'ladi. Urganch tuman Raysentrda bo'ladi. Yana. Shu qo'chqorimiz ham zo'r qo'chqor yana qaranglar. Kallalar ham ulli. Zot uchun zo'r yana. Semizlikini ko'rdingizlar? Mana. Yana. Oppoq o'zim farishtalar vajlayna. Chiroyli. Belki yine Urşa'dan qo'chqorimiz mi? Tankdan qo'chqorimiz shaxsiy tutdi ba'zini. Dumbalar ham, semizliklar ham zo'r. Hammasini zo'r narxlarda kelishtirib beramiz. Nomer qoldiramiz, telefon uraverasizlar.